bismillah vassalatu vassalam ala rasulullohi va ba'd. Qorindagi bola merosga haqli bo'lishligi bu ulamolarda ijmosi bor. Ulamolar ijmo qilishganki, qorindagi bola meros oladi bu. Chunki Alloh subhanahu va taolo yusikumullohu fi avladikum deb meros oyatlarini boshlaganda Alloh taolo sizlarni bolalaringda meros olishligini sizlarga shariat qildi degan ma'noda oyat aytganki, avlad bu yerda tug'ilgani ham tug'ilmagani ham bola deyiladi. Lekin fuqarolar aytishganki, bu merosni tarqatilmasdan to'xtatib turiladi. Agarda merosxo'rlar bunga rozi bo'lib turib, mayli to'xtab turishlikka rozimiz, u bola tug'ilguncha desa, to'xtab turishadi. Agarda yo'q, bizning merosimizni bo'lib bering deb qozidan talab qilsalar, unda shu bolani tug'ilishligida o'g'il tug'ilsa qancha oladi, qiz tug'ilsa qancha oladi, shu o'g'il qizligini holatida qaysi ko'proq olishligi ehtimoli bo'lsa, o'sha ko'proq nasibani qozi olib qoladida, qolganini tarqatib beradi. Keyin tug'ilgandan keyin qaraydi holatga, u bola hali tirik tug'iladimi, o'lik tug'iladimi. Agar o'lik tug'iladigan bo'lsa, meros olmaydi. O'lik tug'iladigan bo'lsa, ya'ni o'lik tug'ilishligi degani umuman tushga bola tug'ilgandan keyin tiriklik alomatlari bo'lgan narsalar ko'rinmagan, umuman yig'lamagan masalan. Bola tug'ilib agar yig'lamaydigan bo'lsa, u meros olmaydi. Agarda tug'ilgandan keyin yig'lab hayotligi ma'lum bo'lib, keyin vafot etadigan bo'lsa, u meros oladi inshaalloh. Qisqasi, bu bola agar onaning qonidagi bola tirik tug'iladigan bo'lsa, mana shu bolani meros olishligi bu ijmo masala. Allohu a'lam.